Odamlar seni hurmat qilishi uchun puling ko'p bo'lishi shart emas. Boy inson bo'lgan taqdiringda ham odamlar ortingdan g'iybatingni qiladi. Odamlar seni hurmat qilishi uchun aqlli inson bo'lishing ham shart emas. Aqlli insonlarning dunyoqarashini hamma ham birdek qabul qila olmaydi. Odamlar seni hurmat qilishi uchun chiroyli inson bo'lishing ham shart emas. Yaqinlaring uchun hamisha chiroylisan, begonalar uchun esa chiroy har doim ham birinchi o'rinda emas. Odamlar seni hurmat qilishi uchun jismonan kuchli, baquvvat inson bo'lishing ham shart emas. Tog'larni vayron qiladigan gavdang bo'lgan taqdirda ham hurmat hech qachon kuchga qarab berilmaydi. Odamlar seni hurmat qilishi uchun qimmat kiyimlarni kiyishing ham shart emas. Ust boshga qarab faqat qalbi faqirlargina hurmat ko'rsatadi. Odamlar seni hurmat qilishi uchun mansabdor bo'lishing ham shart emas. Mansab keladi-yu ketadi, yoningda faqat sendan foyda ko'zlaganlargina o'ralashib yuradi. Odamlar seni hurmat qilishi uchun senda faqat birgina xislatni o'zi yetarli. Muomala. Mana gap nimada. Muomala madaniyati. Hamma narsaga eng qulay va yoqimli yechim bu muomaladir. Odamlar seni hurmat qilishi uchun muomalang yuksaklarda bo'lishi kerak. Muomalang shu qadar kuchli bo'lishi kerakki, hatto dushmanlaring senga yomonlikdan ko'ra do'stlikni jazm qilishi kerak. Muomalang shu qadar yuksak bo'lishi kerakki, hatto podshohlar senga ta'zim qilishi kerak. Muomalangni yo'qotma, eng asosiysi shu.